Assalomu alaykum, akalar, o'rtoqlar. Xo'p, ko'pchilik akalarimiz tomonidan 404 ni обзор qilib bering deb so'rashdi. Qo'ldan kelgancha обзор qilib beramiz. Men endi servis ustasi emasman, o'zi sotib yuribmiz, sal-pal bilamiz. Xo'p, 404 modelimiz, Fora 404 kabinali, o'zi bir dona qoldi, o'rtoqlar, bir dona qoldi. 40 ot kuchli. Xo'p, mana balonlardan ko'rsanglar bo'ladi. Baloni 6,5 ga 16, oldi balon. Orqa balon 11.2 24 ekan. Mana ko'rsanglar bo'ladi. 60 70 агат ga tushadi. 60 70 агат ga tushadi. Mana bu пресс-подбор ham ko'taradi. Mana orqalari прицеп ortadigan, dori sepadigan, shunga o'xshagan narsalar ulasanglar bo'ladi orqasiga. Traktorimiz garantiyasi 1 yil. O'zbekiston bo'ylab доставка ichida qilib beramiz. O'zi bir dona qolgan, o'rtoqlar. Narxi 102 million. 102 million. Shu bilan tugaydi bu modelimiz. Xo'p. Солярка tanlamaydi. Ko'rsanglar bo'ladi mana. O'zi bu ham sifati ham yaxshi. Oldin ko'rsanglar bo'ladi, oldinlarini ham. Motorlari ham yaxshi. Endi sal chang bo'lgan bo'lishi mumkin. Yomg'irda turibdi endi. Tozalab qo'yishga hali ulgurmadi endi. Noto'g'ri tushunmaysizlar. Xo'p, ichlarini ham ko'rsanglar bo'ladi mana. Ichlari ham komfort. Pechka bor, magnitofon bor. Mana salonlarni ko'rsanglar bo'ladi. Ventilyator bor. Lyuklari bor, o'rtoqlar. Ahamiyat beringlar, lyuklar bor. Скорость larni ham mana shu ko'rsatdim mana. Oldi orqa tortadi. Ishlab turasizlar, xudo xohlasa, garantiyasi bilan, доставка si bilan qilib beramiz. Расход taxminan нагрузка da 3 litrdan 6 litrgacha. Запчасть laridan muammo bo'lmaydi. Boshqa traktor запчасть lari ham bir-biriga standart tushib turadi. Bu yerda asosan motorga kuch berilgan, motori ham baquvvat ishlangan. Buni orqalaridan ko'rsat. Kelaverasizlar, o'rtoqlar. Telefon qilib aloqaga chiqsanglar ham bo'ladi, telefon nomerlarini qoldiramiz. YouTube kanalimizda, Telegram kanallarimiz bor. Obuna bo'lib qo'ysanglar, telefon aloqaga chiqsanglar, доставка qilib ham chiqarib yuboramiz. Pulni ham kelishaveramiz, o'rtoqlar. Obuna bo'linglar. Telegram kanalimizga obuna bo'linglar, YouTube kanaliga izohlarda yozinglar. Qo'ldan kelgancha savolga javob beramiz. Garantiyalar bilan qilib beramiz. Kelaverasizlar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.